Demak, ko'rib turibmiz, quloqqa kapalak kirib qolgan. Sekin qanotidan ushlab, mana sekin chiqaramiz. Navbatchilikda bemorimizga kelgandagi shikoyati quloqdagi pirillashga. Endoskopda ko'ramiz birgalikda. Demak, ko'rib turibmiz, quloqqa kapalak kirib qolgan. Sekin qanotidan ushlab, mana sekin chiqaramiz. Mana tirik kapalak. Oyoqchasi qolib ketibdi, oyoqchasini olib qo'yamiz. Oyoqchasi quloq pardani teshigiga kirib qolgan. Agarda sizda ham qulog'ingizda hasharot kirganga o'xshash hissiyot bo'lsa, birinchi yordam sifatida quloqqa moy tomizishingiz mumkin. Nega aynan moy? Agar quloq pardasida teshik bo'ladigan bo'lsa, moyli tomchilar xavfli emas. Mabodo spirt yoki perix kabi dorilarni tomizadigan bo'lsangiz, nog'ora pardada teshik bo'lsa, quloqqa zarar yetkazib qo'yishingiz mumkin.